Hammasi seyfni ochishdan boshlandi. Pulga muhtojlik, boylikka o'chlik, nafs balosi jinoyatga yo'l ochib berdi. Jinoyatga esa jazo tayin. Ha, birgina nojo'ya qadam hayotingni ostin-ustun qilib tashlashi mumkin. Zotan xatolaringni anglab, to'g'ri yo'ldan yuraman desang-da, ana shu ilk qadam hayotingga soya solib turadi. Bu qilmishing keyingi noxush voqea hodisalar uchun devorcha bo'ladi. Yana seyf, yana pullar, yana jinoyat. Netonki hayotingga yangi kirib kelgan insonlar ham jinoyatga undaydilar. Orzu hayollar, yaxshilikka intilish, istiroblar, muhabbat va xiyonat. Eski do'stlikning bitmas jarohatlari. James Hetley Chase'ning Seyfdagi pullar detektiv romani. 2-bo'lim. Men juda olisdan, go'yo 1 mil masofa naridagi quvur adog'ida kimdir shivirlayotganday ovozni eshitdim. Shundan keyin ko'ksimda qattiq og'riqni his etdim. Bu mening qop-qorong'u o'radan chiqib olgunimga qadar davom etdi. Men ko'zlarimni ochdim. Meni oppoq devorlar o'rab olgan edi. Boshim uzra engashgan odamning jussasini aniq ko'rdim. Unga qaray olmadim. Og'riqning yangi xuruji tufayli yana ko'zlarimni yumgan edim. Shunga qaramay miya ishlar edi. Men qutulish uchun zinapoya bo'ylab yugurganlarimni, darbon bilan yog'alashganlarimni xotiramda jonlantirardim. So'ng oyoqlari uzun, sarg'ish sochli qizning jazavaga tushib qichqirgani, tunda ko'chada ma'nosiz chopganlarim esimga tushdi. Yana politsiyaning 2 marta o'q uzganini qayta eshitganday bo'ldim. Demak, meni ushlab olishgan. Boyish uchun behuda urinish meni hozircha bemorlar kravatiga olib kelib tashladi. Kravat yonida bosh tomonda politsiyachi turar edi. Agar uncha jarohatlanmagan bo'lsa, degan ovoz eshitildi. Nima uchun siltab qo'yib, istiqodirlan gaplasha olmas ekanman? Filmlar orqali juda yaxshi tanish bo'lgan politsiyachining qo'pol ton ovozi o'zingga nisbatan aytilayotganini kutmaysan ham. U hali xushiga kelgani yo'q, javob berdi boshqa bir ovoz. Bu borada ko'p ham shoshmaslik kerak, serjant. Yigitning omadi chopibdi. Agar bir duyum o'ng tomondan otganida bormi? U tirik qolmasdi. Shunaqami? Men uning uchun oladigan kafolatdan qo'rqaman. Tirik qolgani uchun o'yinda pushaymon yeydi. Nihoyat men to'la-to'kis o'zimga keldim. Yarim ochiq kipriklarim orasidan kravat yonida turgan 2 kishini ilg'ab oldim. Ulardan biri katta va simos, oq xalat kiygan edi. Hamma jihatdan qaraganda shifokor bo'lishi kerak. Ikkinchisi esa yirik erkak bo'lib, yuzlari qip-qizil, ko'zlari kichkina, qisiq, lablari misoli ustara bilan kesib qo'yilganday edi. Uning qop-qora g'ijimlangan plashi va shunga mos kelgan shlyapasi kasbi politsiyachi ekanini ko'rsatib turar, qo'pol tovush ham aynan unga tegishli edi. Men indamay yotib, ko'ksimdagi og'riqqa bir amallab chidar ekanman, birdan Royni esladim. U men kabi vahimaga tushmadi. Zinapoyadan yuqoriga yugurib chiqib ketdi. Shu vaqt ichida men to'g'ridan-to'g'ri iskovchilarning qo'liga tushib qoldim. Roy qutulib qoldim ekan. Uni binodan chiqib ketuvchilar ko'rmagan bo'lsa, hammasi joyida. Faqat meni qo'lga tushirdilar. Aynan men Cooperning seyfidagi pullarni ko'rgan edim. Aynan men darbon bilan gaplashib, undan Cooper to'g'risida so'rab olgan edim. Faqat mening iznapoyadan pastga yugurganimni ko'rishgan. Bu o'tgan vaqt mobaynida Roy yonimda yo'q edi. Shundan keyin Royning qo'ldagi temir Cooperning kallasiga tushganida chiqqan ovozni esladim. Bu juda dahshatli zarba edi. Roy shu qadar g'azab bilan urdiki, men undan aslo buni kutmagan edim. To'satdan qo'rquv tufayli mazam qochib qoldi. Cooperga nima bo'ldi ekan? Nahotki Roy uni o'ldirgan bo'lsa. Shundan so'ng men ter va tovuq go'shti hidini tuyib, ko'zlarimni ochdim va shundoqqina yonimda engashib turgan politsiyachining qip-qizil basharasiga ko'zim tushdi.
biz ikimiz yolg'iz edik. Shifokor qachon ketganini eshitmadim. U haqiqatan ham ketgan bo'lsa kerak, chunki xonada yo'q edi. Politsiyachi o'zining tovuq qovurdog'idan sarg'aygan tishlarini ko'rsatib, istehzoli tirjayib qo'ydi. Bo'ri o'z o'ljasiga qarab xuddi shunday istehzoli qarashi mumkin edi. "Xo'sh, qalaysan, palit? Bir boshdan aytib berchi", dedi u. "Tezroq bo'l. Men seni o'zingga kelishing uchun 2 kecha 2 kunduz kutdim. Qani bo'l." Bu hali boshlanishi. Politsiyachilar orasida g'irashira bir gumonsirash bor ediki, unga ko'ra bu ishda faqat men o'zim ishtirok etmaganman. Ammo bu masalada ularning pichoq qaylanadigan birorta ilmog'i yo'q. Shuning uchun faqat menga tayanib, mendan nimadir chiqarib olishga urinishardi. Men esa boshqa hech kim yo'q edi deb shu gapda turib olgan edim. Menga Cooper o'lim yoqasida, shuning uchun sen qotillikda ayblanasan. Agar bordi-yu bir o'zing bo'lmasang, hozir shu haqda gapirib berishning ayni payti deb aytishdi. Men aytganlarimda turib olib, bu ishning barini o'zim bajardim, dedim. Nihoyat meni sherikchilik asosida jinoyat qilganlikda ayblab, iqror bo'lishimga urinishlari zoyi ketdi. Ular niyatlariga yeta olmadilar. Boz ustiga Cooperning boshdagi jarohat unchalik jiddiy bo'lmay, tez orada tuzalib ketdi. Politsiyachilarning yuzidagi ifodaga ko'ra, bu xabar ularga nihoyatda alam qildi. "Ammo sen uni butunlay o'ldirib yuborishing mumkin edi", dedi serjant tamakidan sarg'aygan tishlarini ko'rsatib. "Bu esa sud uchun yetarlidan ham ziyod ahamiyatga ega. Senga 10 yilni yopishtirishadi. Uning har yili uchun hali achchiq-achchiq pushaymonlar yeysan. Meni kasalxonadan turmaga ko'chirishdi. Bu yerda toki Cooper yetarli darajada sog'ayib, menga qarshi ayiblov ko'rsatmasdan berguniga qadar 3 oy o'tirdim. Bu sudni butun umrim bo'yi unutmayman. Meni zalga olib kirishganida ko'z tashlab, jamoat uchun ajratilgan joyda birinchi bo'lib Jeynini ko'rdim. Bu hol meni hayratga soldi. U menga qo'lini silkitdi. Men unga javoban jilmayib qo'ydim. Kimni bo'lsa mayli edi, ammo uni bu yerda uchrataman deb aslo kutmagan edim. Bu yerda yana mening Lawrence Safelar korporatsiyasidagi xo'jayinim Franklin, yonida esa Roy birga o'tirardi. Biz Roy bilan nigohlarimizni bir-biriga qaratdik. U rangi siniqqan va ozib ketganday ko'rindi. Tasavvur qilganimga ko'ra, shu 3 oy davomida meni sotadimi, yo'qmi deb ich etini yeb qo'ygan bo'lsa kerak. Sudya rosa qiltillagan kishi bo'lib, kichkina yoqimsiz bashara va baqraygan ko'zlariga ega bir odam edi. Men buni boshqalar bilan chalkashtirib bo'lmasligini tushundim. Cooper ham ozib to'zgan, boshini doka bilan o'rab olgan edi. U mening seyfni ochish uchun kelganim va kalit nusxasini yasab berishni iltimos qilganini so'zlab berdi. So'ng sarg'ish sochli qiz ko'rsatma berishga o'tdi. U egniga yashil ko'ylak kiygan bo'lib, buning silliq ravonligini ko'rsatib turardi. Shu bois zaldagi erkaklarning bari burilib qarashdi. Hatto sudya ham chetda qolmadi. Sarg'ish sochli ma'lum qilishchi, u Cooperning tungi klublardan birida qo'shiqchi bo'lib ishlar, vaqti-vaqti bilan Cooperning uyiga borib, repertuarlarni birga muhokama qilar ekan. Ammo sud zalida ishtirok etuvchilarning har biriga uning soat 1da tunda qandaydir repertuarni muhokama qilishi mumkinligi ayon bo'lib, shu bois ular Cooperga ochiqdan-ochiq g'ayirlik bilan qaradilar. Qo'shiqchi qizning aytishiga ko'ra, men seyfni ochganimda Cooper xonada bo'lmagan va seyfga qay tarzda qaraganimni u ko'rgan. Shundan so'ng men seyf darichasini yopib, hech nimani ochmaganday turgan ekanman. Cooper sudga seyfni ochishdan oldin meni ko'rganligini, menga yaqinlashib, uni temir bilan urganimni ma'lum qildi. Himoyam uchun ko'rsatma berishga chaqirilgan Franklin meni hayratga soldi. U men haqimda eng yaxshi xodimlardan biri ekanligim, bu noxush hodisaga qadar firma rahbariyatining ishonchini to'liq oqlaganim xususida gapirdi. Ochiq-oydin ko'rinib turgandiki, Franklinning nutqi sudyaga xuddi tank zanjiri ostiga tashlangan bir hovuch shag'allik qilcha ta'sir ko'rsatmadi. Mening advokatim hisoblanmish to'q emas, o'rta yoshlardagi janob esa butun majlis davomida uxlab qolmaslik uchun joni halak edi. Ayblov bo'yicha barcha guvohlarning so'zlari eshitib bo'lingach, u menga bir qarab qo'ydi. Negadir qiyshaydi. Asta-sekin o'rnidan turdi va mijozi, ya'ni meni
o'zini aybdor deb hisoblaydi va suddan shafqat qilishni so'raydi dedi. Balki u boshqa hech nima qilmasligi mumkin edi, ammo alal oqibat advokatning haqiqatdan ham menga rahmi kelganidan shunday deganday tuyuldi. Menda ham butun zalda o'tirganlarda ham u allaqachon kelgusi jarayonga tamomila qiziqib qolganligi borasida taassurot paydo bo'ldi. Sudya menga bir necha vaqt davomida vahshiyga qaragandek nazar solib qo'yardi. Nihoyat u ko'rsatilgan ishonchdan foydalanib, shaxsiy manfaatlarini ko'zlab, otam va bobom halol ishlagan nufuzli, eng qadimiy firma shanini zarba ostiga qo'yganligimni ta'kidlab, nutq irod qildi. Garchi bu mening birinchi marta ro'y bergan huquq buzarlik ishim bo'lsa-da, u menga rahmdillik bilan munosabatda bo'lishni juda ham xohlar ekan. Men uning birorta ham gapiga ishonmadim. Faqat kichkina sovuq ko'zlariga boqib, u bu gaplarni o'zining shaxsan ovozini eshitish hamda butunlay lazzatlanish uchun so'zlayapti degan fikr ko'nglimdan o'tdi. Shu bilan birga uning so'zlariga ko'ra, mening yovvoyi va shafqatsiz ravishda Cooperga tashlanganim aslida uni o'ldirishi mumkinligi hisobga olinsa, buning uchun aslo rahim qilmaslik imkonini beradi sudga. Shundan so'ng sudya meni 10 yilga hukm qildi. Bu muddatni men Farnworth turmasida o'tashim kerak. U yerda menga o'xshagan xavfli jinoyatchilar bilan boplab muomala qilishadi. Men ro'yini sotishim mumkin bo'lgan vaqt yetgan edi. U buni his etdi ham. Men u tomonga burilib qaradim va ko'zlarimiz bir-biri bilan to'qnashdi. Men ro'yining nafaqat hayajonlanib, xuddi eshilgan kalava ipdek o'tirganini ham ko'rdim. U mening nimalarni o'ylayotganimni bilardi. Men shundoqqina ko'rsatib, sudyaga Cooperga mana shu ro'y zarba bergan edi desam, kifoya. Ana shunda yangi sudlovga qadar yana 2 oy keyinga surish muddatini olardim. Agar so'zlarim tasdiqlansa, u holda Farnworthda bo'lmas edim. Farnworth o'ta xavfli jinoyatchilar uchun azob-uqubatli turma majmui sifatida ma'lum. U shahardan 200 mil narida edi. Keyingi 3 yil mobaynida Farnworth intizomi tartibi to'g'risida gazetalar hamisha jar solib, ayniqsa vijdonli jurnalistlar hukumatdagilardan uni yopishni talab qilishardi. Men ko'plab boshqa kishilar kabi bunday maqolalarni o'qib, karaxt bo'lib qolganman. Agar gazetachilar haqiqatni yozishgan bo'lsa, u yerdagi sharoit shunchalik dahshatliki, Farnworthning tamaddunli jamiyatda mavjud bo'lishi sira yarashmagan hol edi. Bu do'zaxda 10 yilni o'tkazish to'g'risidagi fikrdan badanlarim jimirlab ketdi. Biz ro'y bilan bir-birimizga qarab oldik. Unga boqib, men uchun nimalar qilganini, birga maktabga borganlarimizni, so'ng birga ishlaganlarimizni, shunga o'xshash mayda-chuydalarni yodga oldim. Tanish qizlar meni jumbushga solganida ro'y qanchalik hamdardlik bildirganini esladim. Agar to'satdan boyib ketsak, qanday ish tutishimiz haqidagi suhbatlarimiz yodga tushdi. Bularning hammasi qo'shilib ketib, meni ro'yini sotib qo'ymaslikka undadi. Men unga kulimsirab qaradim. Bu jilmayish kishining rahmini keltiradigan darajada edi. Har holda men unga xavf-xatardan xoli ekanligini tushuntirganday bo'ldim. Shundan so'ng yelkamda politsiyachilardan birining og'ir qo'lini his qildim. U sud davomida mening yonimda turgan edi. "Ketdik," dedi u tishlari orasida g'ijinib. Men Jeniga qaradim. U ro'molcha bilan ko'z yoshlarini artar edi. Yana bir bor ro'yga qarab, sud zalidan pastga zinapoylar orqali tusha boshladim. Men erkinlik dunyosidan kelajakka tomon yo'l oldimki, u yerda hatto umid qilishga ham o'rin yo'q edi. Farnworthga junat gullariga qadar menga taskin bergani ro'yni sotmaganim edi xolos. Bu fikr o'z-o'zimni hurmat qilishni saqlashga yordam berdi. Meni qayerga jo'natishlarning ahamiyati endi kam edi. Farnworth devorlari baland va kamerali turma emasdi. Bu zanjirlar, usta mergan qo'riqchilar hamda yirtqich itlardan iborat qamoqxona edi. Kunduzi o'tgan kunlar dahshatli bo'lib, tunlar to'g'risida gapirmasa ham bo'lardi. Har bir kun adog'ida sasib ketgan, yuvilmaydigan 77 ta erkakni xuddi qoramonlar podasi kabi uzunligi 50, eni 4 fut bo'lgan barakka haydashar, unda bittagina panjarali deraza va temir eshik bor edi. Mahbuslarning har birini tunda zanjirga bog'lab qo'yishar, bu zanjir butun barak bo'ylab o'rab chiqilardi. Sir shunda ediki, kimdir uyqusida qimirlab ketgudek bo'lsa, zanjir tortilib, butun barakni uyg'otib yuborardi. Jazirama quyosh ostidagi ish,
tinkani quritadigan mehnatdan so'ng toliqqan tanadagi har bir hujayra zirqirar, achchiqlanish ham chidab bo'lmas darajaga yetar edi. Kimdir tushdi, besaramjonlanib zanjirni tortib yuborsa, o'sha zahoti qo'shnisi mushtini ishga soladi va dimoqqan qorong'ulik ichida rahim shafqatni mutlaqo tan olmaydigan mushtlashuv boshlanib ketardi. Bizni barakka tiqqan qo'riqchilar ertalabga qadar ketar edilar. Mushtlashuv qanday o'tadi, birortasi o'lib qoladimi? Ularning xayoliga ham kelmas, hayajonga solmasdi. Ular uchun bu o'lim bitta yovuzni kamaytirdi degan fikrni tasdiqlar edi xolos. Mahbuslar tun bo'yi Bayflit ismli kishining qaramog'ida qolishardi. U itlarga qarar edi. Bayflitning o'zida ham anchagina yovvoyilik hamda ibtidoiylik bo'lib, hatto katta temir saroyda saqlanadigan itlar ham undan hayiqardi. Ular yirtqichlikda hatto yo'lbarslarni ham ortda qoldirib ketardi. Har kuni kechki soat 7 da mahbuslarni ikki qavatli osma karavotlarga bog'lashar, qo'riqchilar ketishar va ana shunda cho'chqa tumshuqli, semirib yo'q bosib ketgan bahaybat Bayflitning podshohlik davri boshlanar edi. U qo'liga beysbol tayog'ini ushlaguncha saroyga kirar va itlarni qo'yib yuborardi. Bayflitdan boshqa birorta ham kishi ertalab soat 5:30 gacha hududga qadam bosmas, u saroyga itlarni qamaganidan keyingina qo'riqchilar xizmat vazifasini bajarishga kirishishar edi. Men tundan tunga qadar to'shakda uyqusiz yotar, itlarning barak atrofida aylanib, xurishiga quloq solardim. Bu yerdan qochib ketish uchun ularni o'zimga o'rgatishim, yuvosh tortirishim kerak degan fikr miyamdan mahkam o'rin olgan edi. Turmada 10 kun bo'lganimdan so'ng o'zimcha bu yerda juda ko'p turib qoldim deb hisobladim. Agar itlar bo'lmaganida men garchi o'qqa uchrasam ham bu qaltis ishga birinchigacha deyoq kirishgan bo'lardim. To'pig'imdagi zanjir mahkamlab qo'yilgan qulf ham, barakning kirish eshigidagi lokidon ham men uchun hech qanday qiyinchilik tug'dirmas, ko'zimga ko'rinmas edi. Barakdagi men uchun dahshatli birinchi kechada juda ko'p urinib qo'limni qonatib bo'lsa-da, mug'ombirlik bilan uzunligi 3 duyumcha hajmdagi kravat simini yechib olishga muvaffaq bo'ldim. Men bu sim yordamida Fortnotning har qanday qulfini ochishim mumkin edi. Agar manavi quturgan qashqirlar tun qorong'usida g'ingshib timirskilanmaganida, men bu sassiq saroydan chiqib keta olardim degan fikr miyamda charx urib, aqldan ozdiray derdi. Ularni aldash uchun nimadir qilish kerak edi. Ertasi kuni kunduzi men qochish to'g'risida gap ham bo'lishi mumkin emas degan xulosaga keldim. Bizni har kuni dalaga miltiq bilan qurollangan 6 nafar soqchi kuzatib borar edi. Buning ustiga ularning hammasi ot minib olardi. Yerda biror giyoh o'smas, xuddi kaftday tep-tekis edi. Uzoqdagi daryo yoki yo'lni ko'zlab qochgudek bo'lsa, qo'riqchilardan biri oti bilan izimdan yetib olib, o'sha zahoti otib tashlashi mumkin edi. Bu yerdan faqat tunda qochish mumkin, ammo dastavval itlarni nima qilish mumkinligini yaxshilab o'ylab ko'rish kerak. Shuning uchun dalada kunduz kunlari istirob chekib yurganimda ham, qo'lansa hitli barakda o'tkazgan uzoq tunlarda ham faqat itlarni qanday qilib aldash mumkin degan fikr bilan boshimni qotirib yurardim. Har kuni ertalab yo'qlama qilish uchun bizni saf tortirganlarida men ularning qorasi yonidan o'tar edim. Temir saroyda ularning soni 10 ta edi. Quloqni batang qiladigan bu kattakon jonivorlar Sharqiy Yevropa itlari va bo'ri bosarlari edi. Bu 10 ta gazandaga qarshi odamda hech qanday imkoniyat yo'q edi. Ular insonni barakdan 10 yard qadam bosmasdan darrov tappa bosib, bo'lak-bo'lakka ajratib tashlashi mumkin edi. Bu jumboqdan esim og'ib qola yozdi. Fornortda bir oy bo'lganimdan so'nggina buning yo'lini topishga muvaffaq bo'ldim. Meni oshxonaga navbatchilikka jo'natishdi. Bu mashg'ulotdan hamma xuddi olovdan qo'rqqanday hayiqar edi. Gap shundaki, mahbuslar uchun beriladigan ovqatni umuman yeb bo'lmasdi. Hech o'zgarmaydigan taomnomaga ko'ra, kartoshkali sho'rvada chala yarim go'sht bilan birga loy, go'ng, kesak parchalari suzib yurardi. Issiqda oshxonada sasib ketgan go'shtning hidi ovqat tanlamaydigan har qanday kishini ham qustirib, ichak chovog'ini ag'dar to'ntar qilardi. Ozgina bo'lsa ham sasigan, bijg'igan hidlarni yo'qotish uchun oshpas qalampirni ayamas edi. Aynan ana shu qalampir itlarni aldash borasida kallamda ajoyib fikr uyg'otdi. Keyingi 3 kun mobaynida men cho'ntagimni qalampir bilan to'ldirib, barakka qaytdim. So'ngini somon solingan ko'rpacha qatiga yashirib qo'ydim.
Qochishga tayyorgarlik ko'rishda men tubdan oldinga qadam tashlagan edim. Menda barak eshigini ochish uchun sim parchasi, yo'limda chiqib qoladigan itni bir yoqli qilish uchun esa yetarlicha qalampir bor edi. Shular yordamida daryogacha yetib borishim mumkin edi. Agar men ularning ko'ziga ko'rinmay juftakni rostlagudek bo'lsam, keyin izimdan itlarni qo'yib yuborgan taqdirda qalampir rossas qotib qolardi. Buni qanday amalga oshirishni o'ylab topish, qochish uchun barchasi tayyor degan edi. Men bir necha kun davomida temir saroydan kelayotgan tovushlarga diqqat bilan quloq tutdim. Bular u yerda nima bo'layotgani to'g'risida taassurot uyg'otish imkonini berdi. Bayfleet chor atrof yop-yoriq bo'lgan paytda kechki soat 7 da navbatchilikni boshladi. Mahbuslarni sanab bo'lgach, ular barakka haydab olib kirildi. Qo'riqchilardan biri ularni Bayfleet kuzatuvi ostida zanjirga tizib o'tirg'izdi. So'ng barakni mahkam berkitishdi. Itlar bilan omborga jo'nagan Bayfleet esa keyin ularni qo'yib yubordi. Shundan so'ng u uchasiga kirdi. U yerda kravat bor, o'shanga yotadi, balki uxlagandir. Atrofida 10 ta skovuch it aylanib yurgandan keyin beg'am uxlayveradi-da. 15 daqiqa 4 ta tong chog'i Bayfleet uchasidan chiqib oshxonaga kirdi. U yerdan itlar uchun go'sht bo'laklari solingan 2 paqirni ko'tarib chiqdi. Ularni qo'raga olib kirdi. Itlar uning izidan yugurdi. Tovushlarga ko'ra, itlarning to'satdan angillashiga qaraganda, Bayfleet ularning yonida turib, tartibga o'rgatayotgan bo'lsa kerak. Bularning hammasi ma'lum vaqtni olardi. Soat 5 dan 25 daqiqa o'tganida u qo'rani berkitdi va bug' bilan ishlaydigan sirenani ishlatib, 2 marta quloqni teshib yuborguday ovoz berdi. Shu bilan mahbuslarni uyg'otdi hamda qo'riqchilarga itlarni saroyga qamaganini bildirdi. Bu tartib hech qachon buzilmagan. Men itlar ovqatlanish bilan mashg'ul bo'lgan paytda qochishga harakat qilish bu yerdan qutulishning yagona imkoni degan xulosaga keldim. Daryoga yetib borguncha ketgan vaqtga qadar menda hammasi o'lchovli bo'ladi. Ungacha 1 mil bo'lgan masofa butunlay ochiq maydondan iborat. Qisqasi bundan shikoyat qilmasa ham bo'ladi. Axir men doim tez chopganman. Daryogacha 6 daqiqada yetaman, ammo buning uchun jon jahdim bilan kuch sarflashim kerak. Faqat daryo bo'yida itlarni izdan adashtirish uchun qalampirdan foydalanishim mumkin. Mening rejam juda oddiy edi. Quvish boshlanguncha harakat qilib qolish. So'ng biror joyda yashirinib turish. Keyingi harakatlarimning bari faqat tunda ro'y berish kerak edi. Men Farnworthdan 20 mil nari masofada o'tgan temir yo'l stansiyasigacha yetib olishim zarur. So'ng mahalliy poyezd bilan okrugining eng katta shahri bo'lgan Oklendga borishni mo'ljallagan edim. Meni tashvishga solgan yana bitta muammo bor. Topig'imdagi zanjirga biriktirilgan qulfni ochishim uchun 2 soniya kifoya qiladi xolos. Ammo barakning eshigi bilan bog'liq dahmaza rosa ko'p edi. Men u bilan mashg'ul bo'lganimda hech kim shovqin ko'tarib qolmasmikan? Mahbuslardan birortasi baqirsa bormi? Bayfleet albatta eshitib qoladi. O'shanda hamma ish rasvoyi raddi balo bo'ladi. Men 100%lik muvaffaqiyatni kafolatlagan rejani diqqat va sinchkovlik bilan ishlab chiqib, zig'ircha xavf-xatar tug'diradigan imkoniyat bo'lsa, unga tayanmaslikni afzal ko'rdim. Har bir lagerda boshqalari juda ham qo'rqadigan kishi bo'ladi. Farnworthda bunday odam Jo Boyd edi. U baland bo'yi bilan ajralib turmas, bor yo'g'i 5 futdan iborat bo'lib, ammo yana 2 nafar oddiy odamnikidan keng edi. Boydning qo'pol yuzi shafqatsiz mushtlashuvlarning izlari, g'adir-budur tirtiqlari bilan to'lib toshgan niqobni eslatar edi. Uning pachoq burni butun yuziga yoyilib ketgan, qalin qoshlari esa kichik, o'qraygan ko'zlarini berkitib turardi. Boyd ko'rinishidan quyma orangutanni eslatar, o'zini ham shunga monand tutar edi. Uning to'shagi aynan menikining ostida edi. Agar Boydni menga qo'shilishiga ko'ndirsam, barakda hech kim shovqin-suron ko'tarishga botina olmas, men bemalol eshikni ochish bilan mashg'ul bo'lardim. Boydga ishonib bo'larmikan, u sotib qo'ymasmikan? Men u to'g'risida hech nima bilmas edim. Boyd hech qachon birov bilan gaplashmas, o'zini hamisha ajratib, boshqalarga qo'shilmas edi. Kimdir bilmasdan unga yaqinroq borib qolsa, uning gurzidagi mushti hamma narsaga qiziqib qaraydigan bu merovning kallasiga tushar edi. Boydga o'zimning rejam haqida gapirib berish ko'p mehnat talab qilmas, eshitib qolishlarni bartaraf etish mumkin edi. Irkit matrasni shundaygina ko'tarsam,
tur orqali ju shundoq ko'z oldimda namoyon bo'lardi. Yarim kechasi Boydning baland xurragini eshitib yotar ekanman, o'zimcha mulohaza yurtardim. Uni faqat mahbuslar emas, balki qo'riqchilar ham yomon ko'rishadi. Meni sotib qo'yishga Boydni nima majbur etadi deb o'ylash tasavvurimga sig'mas edi. Nihoyat tungi soat 2 da unga birga qochishni taklif etishga qaror qildim. Hammadan burun men to'pig'imdagi zanjirdan ozod bo'ldim va to'shakni qayirib qo'ydim. Qorong'uda Boydni ko'rmasdim, ammo uning hidini sezib, og'ir, xirqiroq nafasini eshitdim. "Boyd," dedim sekin, ammo qat'iy qilib. Boydning og'ir nafas olishi taqqa to'xtadi. U juda tez uyg'ondi. Ayrim hayvonlar xuddi shunday sergak bo'ladi. Men u qanday qarayotganini qorong'ida kichkina shubhali maymun sifat ko'zlarini qay tarzda tikkanini ko'z oldimga keltirdim. "Boyd, meni eshityapsanmi?" "A?" u sekin va ehtiyotkorona javob berdi. "2 soatdan so'ng juftakni rostlaymiz," dedim shivirlab. "Men bilan birga ketasanmi? Juftakni rostlaymiz deysanmi?" ajablandi u. "Bayflit kuchuklarni boqayotgan chog'da men bu yerdan ketaman. Sen men bilan qochasanmi?" "Ahmoq, bu yerdan qanday qilib ketasan?" ishonqiramadi u. "Men o'zimdagi zanjirni allaqachon yechdim. Senikini ham yechishim mumkin. Eshikni ham ocha olaman. Xo'sh, ketasanmi?" "Itlarchi? Senga aytdim-ku, Bayflit ularni ovqatlantirayotgan paytda ketamiz." U yana ishonmasdi. "Ketamiz? Qayerga?" "Daryoga. Agar omadimiz kelsa, temir yo'lgacha boramiz. Urinib ko'rish mashaqqat emas, shundaymi? Hami yoki yo'qmi?" yana so'radim men. "Sen bu jinurgur zanjirni yecha olasanmi?" "Ha," dedim men. "Unday bo'lsa yechkin." Men o'z to'shagimdan pastga siljib, u bilan yonma-yon bo'lib qoldim. So'ng yirik oyog'i bo'ylab zanjir bog'langan joyigacha paypaslab bordim. Qorong'ida qulfga urinish qona azob, ammo u bir necha daqiqadan so'ng ochildi. Zanjir adyol ustiga tushdi. Men qaddimni rostlaganimda ikkita terlagan qo'l meni qisib qorong'ulikdan olib chiqdi. O'zimni o'nglagunimgacha barmoqlari tomog'imdan g'ippa bo'g'ib oldi. Uning changali qisqichini eslatar edi. Nafasim bo'g'ila boshladi. Men hatto qarshilik ko'rsatishga ham urinmadim. Uning oldida cho'kka tushgan kuyi meni o'ldirmasligini Xudodan yolvorib so'radim. Birdan u mening tomog'imni qo'yib yubordi. Ko'ylagimni yoqasidan g'ijimlab ushlab, o'ziga tortdi. "Quloq sol, tirrancha," dedi u xirillab. "Agar sen meni qopqonga tushiradigan bo'lsang, unda..." Men bir necha lahzalardan so'ng biroz o'zimga keldim. Nafas olishimni tiklashga harakat qilar ekanman, unga javoban shipshitishga to'g'ri keldi. "Jinursin seni, maymun. Ketishni xohlamasang qolaver." Bizga yaqinroqda kimdir uyqusida alaxsiradi. Kimdir ohista suykinardi. Biz har ikkimiz ham shivirlashib gaplashardik. Men uning nafasida qo'lansa hid borligini his etdim. Aftidan men to'g'ri muomala tarzini topganga o'xshadim. Uning qo'li ko'ylagimni qo'yib yubordi. "Mayli, men ketaman," dedi u. "Biz bu yerdan chiqqan zahoti daryoga qarab chopamiz," dedim men. "Daryo bo'yida ajralishamiz. Ular izimizdan itlarni qo'yib yuborishadi. Ammo agar daryo sohiliga borib qolsak, ana shunda ularni aldash mumkin. Sen suzishni bilasanmi?" so'radim men. "Suza olamanmi, yo'qmi, ishing bo'lmasin," dedi Boy tishlarini g'ijirlatib. "Eshikni och. O'zim haqimda men o'zim g'am yeyman." Men o'zimning to'shagimga yana qaytib yotdim. Tomog'imni uqaladim. Derazaga quyoshning ilk nurlari kira boshladi. Bir soatdan keyin qochish fursati yetadi. Men yashirib qo'ygan joyimdan qalampir solingan idishni olib, ko'ylagimning kissasiga solib qo'ydim. Qalampirni Boyd bilan taqsimlab olmoqchi emas edim. Itlarni izidan adashtirib qo'yish uchun uning har bir otimi o'zimga kerak bo'lardi. Yotgan joyimda tuynukdan tushayotgan nurning qanday qilib yorishayotganini kuzatib, Boydning nafas olganini eshitdim. Birdan uning shivirlagani eshitildi. "Sen eshikni ochishingga ishonasanmi? Ko'zing yetadimi shunga?" so'radi u. Men gapirish o'ng'ay bo'lsin deb o'ngrayib oldim. "Ko'zim yetadi." "Sen nega qochmoqchi bo'lding o'zi?" yana so'radi u. "Bu yerda battar bo'lsa bo'ladiki, hech qachon durust bo'lmaydi." "Ha." Uzoq davom etgan jimlik cho'kdi. So'ngra biz ikki it qanday qilib bir-biri bilan qapishib urushganini eshitib yotdik.
Bu ovozlardan tomirlarimda qonim qaynadi. Bu itlar deb ming'irladi Boyd. Ularga ovqat berishayotganida biz ancha uzoqda bo'lamiz, dedim men. Kim biladi deysan, javob berdi Boyd va men uning ovozidagi qo'rquvni sezdim. Hatto Boyd kabi vahshiy mahkum ham bu itlardan qo'rqar edi. Yana asablarni qaqshatgan 40 daqiqa vaqt o'tdi. Quyoshning ingichka xanjar misoli nurlari barak poli bo'ylab harakat qila boshladi. Bu qochish vaqtiga qadar sanoqli daqiqalar qolganini eslatib, meni ogohlantirardi. Yuragim qattiq urar, qo'llarim terlaganidan xol bo'lib ketgan edi. Ayrim mahbuslar g'imirlab qolishdi. Bir-birining zanjirini torta-tort qilib, o'zaro so'kinishar, la'nat o'qishar edi. Men pastga tushib, Boydning yuzini farqlay oldim. "Sen jiddiy aytdingmi?" deb so'radi u yana. "Hazillashmayapsanmi?" "Men hazillashmayman," deya javob berdim men. Itlarning akillashi birdan jumbushga kelgan xurushga o'tdi. Bu Bayfleet oshxona tomonga o'tganini bildirar edi. "Izimdan yur, toki bu yerda hech kim shovqin ko'tarmasin. Men eshikni ochay," dedim Boydga. "Men ortingdan boraman," javob berdi Boyd va krovatga o'tirib, o'zining azamat oyoqlarini pol ustiga qo'ydi. Men o'rindan o'rmalib pastga tushdim va eshikka qarab yo'naldim. Mahbuslardan biri, tepakal, kalamush bashara o'rnidan qo'zg'alib, "Ey, sizlar qayoqqa?" deb baqirib yubordi. Boyd o'rnidan turdi. Tepakalning oldiga kelib, bir og'iz so'z demay mushti bilan uning yuziga soldi. U chalqanchasiga ag'darildi. Pachoq bo'lgan burnidan tirqirab qon oqa boshladi. Boyd barakning o'rtasiga o'tib, katta mushtini beliga tiradi-da, hammaga birma-bir qaradi va qichqirdi. "Yana kimda savollar bor?" Hech kim joydan jilmadi. Hozir butun barak uyg'ongan, mahbuslar o'z to'shaklarida o'tirishar, lommam demay menga ko'z tikkan edilar. Qulf men o'ylagandan ko'ra ancha mustahkam ekan. Bayfleet itlarga la'nat yog'dirib, so'kinayotgani eshitilgandimda, men eshikni ochdim. "Ketdik," dedim men va birdan ovozim pastlashganini sezib qoldim. Yelkamdan sovuq ter oqa boshladi. Men ko'chaga ehtiyot bo'lib chiqdim. Yuzimga ertalabki toza shabada urildi. Mendan o'ng tomonda 50 yard narida itlar uchun qura joylashgan edi. Men biz tomonga orqa o'girib turgan Bayfleetni ko'rdim. U katta tog'orada qoldiq ovqat va go'shtni aralashtirish bilan ovora edi. Atrofida itlar irg'ishlar, bir-biriga suykalar, yaqinroq kelishga harakat qilardi. Boyd menga yaqinlashdi. U ham burilib, qo'raga qaradi. "Ayni vaqtda," dedim men va chopib ketdim. Men nihoyat esankirab, negadir o'zimni yap-yalang'och his qildim. Iloji boricha tekis joylarni ko'zlab yugurdim. Bu tekislik meni uzoqda oqayotgan daryodan ajratib turardi. Ortimdan Boydning harsillab yugurib kelayotganini eshitdim. U ham bor kuchi bilan chopardi, ammo men ustunlik qilib, tezda burilib chopdim. Hayotimda hech qachon bunchalik tez yugurmagan edim. Ko'z oldimda faqat uzun chiziqli tortilganday butazor turar, u daryo bo'yida o'sib, tobora kattalashib borgan edi. Birdan o'q ovozini eshitdim. Yanada tez yugurib, ortimga burilib qaradim. Bayfleet qora eshigi yonidan sakrab chiqqan, qo'lida 45-inch kalibrli to'pponcha ushlab turardi. U yana o'q uzdi. Men Boydning chap tomonidagi 5 fut chamasidagi yer changib ketganini ko'rdim. Boyd qat'iyat bilan oldinga qarab chopar, ammo harakati unchalik tez emasdi. O'q uzish uning hayoti uchun xavfli edi. Men itlarning yig'inishi va xurishini eshitdim. Ular xurak yeyish bilan nihoyatda band edi. Bu esa meni yanada tetiklashtirdi. Men yana yugurish sur'atini oshirdim. Ammo butazorgacha 100 yard chamasi masofa qolganda yana bir bor ortimga qaradim. Boyd mendan 200 yardcha orqada qolgan, shunga qaramay yugurishda davom etar edi. Sirena chinqirig'i tinmasdi va meni bir necha daqiqadan so'ng qo'riqchilar quvishga shaylanishini angladim. O'zimni butalar panasiga oldim. Yana 100 yardcha chopgach, o'zimni yerga tashlab, eng qalin joyga yashirindim. Bir necha soniyadan so'ng Boyd butalar orasida timirsqilanayotganini eshitdim. U bor yo'g'i 20 yard narida bo'lib, qalin shoxchalar meni ishonchli tarzda berkitib turar edi. "Ey, jin ursin seni, qayerdasan?" o'pkasi og'ziga tiqilib so'radi u atrofga alanglagancha. Men xuddi sichqonday berkinib o'tirardim. Uning sherikchiligi endi menga kerak emas edi. Menga quvib kelayotganlar ikkiga bo'lingani ma'lum edi.
Boyd ortga qaray qaray daryoga kirdi. Narigi tomonga qarab kuch bilan suzib ketdi. Men qalampir solingan xaltachani qo'ynimdan oldim-u, ishtonimning qaytarilgan joyidan yerga sepdim. So'ng butalar orasidan daryoning baland qirg'og'iga qarab ketdim. Suzayotgan Boyd meni eshitmas edi. Bunga ishonch hosil qilib, men yana yugurdim. Otlarning tuyoq tovushi eshitilganida men ancha oldinga ketgan edim. Endi yashirinish payti keldi va men qulay joyni izlash maqsadida shosha-pisha atrofga ko'z tashladim. Qirg'oqdan bir necha yard narida qalin va baland o'sgan butalarga ko'zim tushdi. O'rmalab kirib oldim-u, yerga qapishganimcha yotdim. Azoyi badanim terlab ketgan, yuragim esa misoli baraban kabi qattiq urar edi. Otlarning tuyoq tovushlari buta shoxlari orasidan juda yaqindan eshitildi. Birdan baqiriq va suvning shaloplashi quloqqa chalindi. Mening sezishimcha qo'riqchilardan biri daryoni oti bilan kechib o'tdi. So'ng shunday ovoz eshitildi. Mana u o'q otildi. Yana bir ot o'zini daryoga tashladi. Yana bir marta o'q otildi. Men biroz olg'a siljib, oldimni to'sib turgan yoshgina niholni biroz nari surdim. Qo'lida miltiq ushlagan qo'riqchilardan biri ko'rindi. U oti bilan daryoni kechib o'tardi. U nariga qirg'oqqa o'tish uchun otini ha deb niqtar ekan, yana bir marta o'q uzdi. Bu safar aniqroq nishonga urdi. Men Boydning qanday qilib sho'ng'ishga ulgurganini, tezroq suzib men yashiringan joyga talpinayotganini ko'rdim. Men uning qaytarizda yaqinlashib kelayotganini kuzatib turardim. Suvdan chiqqach, qo'riqchi otdan tushdi va bir oyog'ida cho'kkalab miltiqni to'g'riladi. Boyd xavf-xatarni his etgani aniq edi. U o'q otilgan zahoti sho'ng'ib qoldi. O'q suvni favvora kabi ko'kka ko'tardi. Bir lahza oldin xuddi o'sha yerda suvda Boydning kallasi ko'ringan edi. Boshqa qo'riqchi oti bilan kichik butani chetlab o'tib, qirg'oqda paydo bo'ldi. U ortga qarab suzyapti deb qichqirib yubordi birinchi qo'riqchi. Orqasidan ot qo'ygin, men unga bu tomonga qarab turaman. Ot mingan qo'riqchi yana burilib, otini daryoga burdi. Ot suvda endi suza boshlagan ediki, bir lahzada suvda Boydning boshi ko'rinib qoldi. U daryoning deyarli o'rtasiga borib qolgan edi. Ammo ot mingan qo'riqchi payqab qoldi. Otni Boyd tomonga burdi. Ammo u yana sho'ng'idi. Men bunday ta'qib teng emasligini ko'rib turardim. Boyd qo'riqchi uni payqab qolgani uchun nariga qirg'oqqa suzib chiqa olmas edi. Buni aftidan uning o'zi ham tushundi. Boyd so'zsiz eng mohir sho'ng'uvchilardan biri edi. U suv ostiga sho'ng'idi va suvda turgan qo'riqchi tomon suzib kela boshladi. Shu tariqa u otning yelkasi tomonda bo'lib qoldi. Buni qo'riqchi payqamadi, ammo qirg'oqda turgan sherigiga qichqirib uni ogohlantirdi. Boyd otning juda yaqinida edi. Shuning uchun qirg'oqda turgani uni otishga jur'at eta olmadi. Hayajonga tushgan otliq egar ustidan orqasiga burilib qaradi va Boydning kallasini ko'rib miltiq qo'ndog'i bilan urmoqchi bo'ldi, ammo ko'zlagan nishoniga tekkiza olmadi. Boyd xuddi tezkor hujum qilgan ilonday qo'riqchini yelkasidan tutib oldi va ot ustidan suv ichiga tortib tushirib oldi. Boydning temir quchog'ida qo'riqchi himoyasiz qoldi. Ularning har ikkisi ko'zdan yo'qolib, turgan joydan suv qaynab chiqqanday bo'ldi. Endi faqat Boyd suzar edi. Boyd shunday holatda ediki, u bilan soqchi o'rtasida qirg'oqda ot turardi. Otning yuganidan ushlab, u oqim bo'ylab pastga suzib ketdi. Qo'riqchi biroz suslashdi, so'ngra Boydning qutulib ketish imkoniyati paydo bo'lganini ko'rib, ot tomon tashlandi. U Boydning ortidan yugurdi. Zo'rg'a otini ushlab, uni bir amallab tutishga ulgurdi. Boyd menga ancha yaqin joydan suzib o'tdi. Uning maymunsimon basharasi asabiylashganidan oqarib ketgan bo'lib, otni tezroq suzishga majbur qilib niqtar edi. Qo'riqchi uni darhol payqab qoldi, ammo otish uchun ular orasidagi masofa haddan ziyod uzoq edi. Men Boyd birdan jilovni qo'yib yuborib, suv ostiga sho'ng'iganini ko'rib qoldim. Aftidan u birinchi qo'riqchiga ishlatgan hunarni bunisiga ham qo'llamoqchi edi, ammo ishning chuvini chiqardi. Boydni ta'qib qilayotgan qo'riqchi juda hushyor bo'lib, uni kuzatib borardi. Boyd esa oradagi qisqa masofani hisobga olmadi. U o'ng tomonga qarab suzib, boshini qimirlatdi. Suvdan endi chiqqani tufayli bo'lsa kerak, ko'zlari ham yaxshi ko'rmay qoldi. Qo'riqchi aynan shundan foydalanib,
miltiqning qondog'i bilan uning gardaniga boplab tushirdi. Boytning kallasi bir zumda suv sathidan g'oyib bo'ldi. Suv esa qip-qizil rang bilan bo'yaldi. Soqchi taqdirga tan bergisi kelmadi. U otini orqaga burib, men turgan tepalikdan uncha uzoq bo'lmagan joyni tanladi. Endi men uni tanidim. Bu qo'riqchini Giyari deb atashar, u shafqatsiz jallod bo'lib, mening Farnuortdagi hayotimni haqiqiy do'zaxga aylantirgan edi. Agar qo'limda qurol bo'lganida, shu asnoda albatta qo'llagan bo'lar edim, ammo menda qurol yo'q. Shuning uchun yotgan kuyi xuddi u kutganidek, Boytning jasadi qachon suv sathiga chiqar ekan deb kutib turardim. Ko'p o'tmay, Boyt yuzi pastga qaratilgan holda ko'rindi va suv uni bizning qirg'oqqa olib keldi. Nihoyat suvda bo'lgan ot ham qirg'oqqa chiqdi va Gary uni yuganidan ushlab oldi. U yana suv yuzasidan hamrohining jasadini topish ilinjida ko'z yugurtirdi. Men Garydan oldinroq uni payqab qoldim. Jasad nariga qirg'oqning sayoz joyiga chiqib qolgan edi. Gary so'kinib, ikkinchi otning yuganidan ushlab orqaga qaytdi. Otiga minib oldi-yu, Farnortga qarab ot qo'ydi. Men jimlik cho'kkuncha kutib turdim. So'ngra ehtiyotkorlik bilan yashiringan joyimni tark etdim. Ular ikki jasadni topib olishadi. So'ngra Bayfleet va boshqa qo'riqchilar otlarga minib qaytishadi-yu, izimdan itlarni qo'yib yuborishadi va meni ta'qib qilishga kirishadilar. Buning ustiga ro'y bergan voqeadan butun shtat xabardor bo'ladi. Ko'chada meni har bir politsiyachi tanib qolishi mumkin. Belgilarimni radio orqali xabar qilishadi. Men xavfsiz joyga tushib qolishim uchun juda uzoq yo'l bosishim kerak. Agar peshanamga shu bitilgan bo'lsa, koshki edi. Qo'limda qalampir solingan xaltacha bilan yana yo'lga tushdim. Ertalabki quyosh ancha ko'tarilgan, kun isib ketgan edi. Qochish paytida qalampir ishtonimning cho'ntagidan to'kilgan, vahidimni bosib ketgan edi. 2 mil yugurganimdan so'ng men nafasimni rostlab olish uchun to'xtadim. Endi boshqa qirg'oqqa o'tib ketish vaqti yetgan edi. Men turgan joydan 16 mil narida, aynan o'sha joydan temir yo'l o'tar edi. Men shimimni yechdim va uni tugunchaga qilib o'radim u, qalampir bilan xaltaga joyladim. Bu tugunchani boshimga kamar bilan mahkam bog'lab, suvga tushdim va nariga qirg'oqqa suzib ketdim.